kurash maydonidir. Bu maydonning quroli sog'lom jismu tan, aql va axloqdir. Lekin ana shu qurol aslahamiz sinib, zang bosib chirib ketgan. Shunday qurollar bilan bu dunyoda bizga na saodat va na rohat bor. Balki ha, bizga ana shu quruq hayotga ham yo'l bermaydilar. Agar saodat, izzat, osoyishtalik, rohat, sharaf, nomus va e'tibor kerak bo'lsa, tezroq avlod tarbiyasi usullarini bilib olib bolalarimizni shu usul bilan qoidalar asosida tarbiya etishimiz lozim. Hozirgi holatingizga nazar tashlang-u, ozgina ularning holatini mulohaza qiling. Ular bilan o'zlaringizni solishtirmang. Tarbiyangiz darajasini ularniki bilan tenglashtirmang. Bunday tenglashtirishdan uyaling. Ular urinib va intilib fidokorlik kamoli bilan saodatimiz asbobini hozir qilib ketganlar. Biz esa qobiliyatsizligimizdan ulardan qolgan merosni zoya qildik. Qaroqchilarga topshirdik. Qaysi yuz bilan o'zimizni ularga tenglashtiramiz? Ammo qadim zamon deganda biz 100 yil oldin o'tgan ota-bobolarni nazarda tutgan bo'lsak, javob beramizki, na 100 yil, balki 200 yil oldin ota-bobolarimiz o'z farzandlarini shu tariqa tarbiyat qilardi. O'sha tarbiyaning natijasi siz bilan biz bo'lamizki, jismonan, aqlan va axloqan kamchilik daryosida g'arq bo'lganimiz va yuqorida sharhlab berganimizdek, hech qachon saodatga loyiq va hayotga mustahiq emasmiz. Ulug' adibimiz Abdurayf Fitratning badiiy va ilmiy asarlari bilan birga axloqiy masalalarga doir bir qator risolalari bor. Ularda komil inson shaxsini shakllantirish bilan bog'liq muammolar va ularning yechimi aks etgan. Jamiyatning asosi bo'lgan oila, uning inson hayotidagi o'rni, oila boshlig'i va a'zolarining vazifalari hamda oilaviy tarbiya muammolari Abdurayf Fitratning oila yoki oila boshqarish tartiblari risolasida keng kitobxonlar ommasiga yoritib berilgan. Men hurmatli kitobxonlar, mana shu yozuvchimiz Abdurayf Fitratning kitobini sizlarga taqdim etaman.